Zinamizda yana bitta eslatib o'tib ketishimiz kerak. Переходный sistema bor. Batdan yoqinladi. Shuni tushamiz. Bir yo'l tushsa ham bo'laveradi, ishimiz yo'q. Dekoratsiya bu. Bu ikkalasi biri, bular ham biri. Simlar 1 metrdan zapasga tashalingan, aqalqa bo'lishi 100% holatda. Hammasi bitta liniyada 90 da ketgan. Mana birinchi etaj bilan ikkinchi etaj bog'lovchi переходный. Bu birinchi etaj bilan podval bog'lovchi. Nima? Переходный sistemamiz. Birinchi etajimizda ham mana podsvetkalar bunday yopishuvdi. Mana shunaqa eramasdan yuzagardonni ochib, o'zimiz uchun bu. Chunki zazorimiz juda kichkina, ertaga almashtirish ham problem bo'ladi. 10 santimetrligini tanlaganmiz, ataylab uzun qilib mana. Bu ortiqcha uzun, bu boshqa laxtayni shuni ishlatyapmiz. Mana. Battanlardan yana 1 metr qoladi. Bu degani mana bemalol yalagangacha kelaveradi. Ertaga almashtirishga вообще ish keladi.